Xo'p, bolalar, nima deyapsiz, charchamayapsizlarmi? Bolalar, bugun gaming o'yinlar summa ko'taramiz. Shu yerda 94 ming summa bor. Boshlanishiga, bolalar, shu yerda 2x qiladigan o'yinlarni o'ynaymiz. Так. Dice, jigarlar, kanalda yangi подписка bosib qo'yinglar. Videoni oxirigacha o'tkazmay ko'rsanglar, qayerda qaysi strategiya, ya'ni strategiya yo'q, bu o'yinlarga to'liq tushadigan, qayerda догон bo'lyapti, hammasini подробно ko'rib ketasizlar. 34 ga yaxshi bitta победа bor. Ikkinchisi minus. Uchinchisi ham minus. Necha? Xo'p, 94 ming o'zimiz summa. Foyda 68 ming. Necha? Xo'p, bola, 196 ming ko'tarildi счёт imiz. Так, keyingi o'yinimiz qaysi o'yin bor? Ya'ni 2x qilishga удобно 21 o'ynaylikmi? 21 dan ham shu yerda 2x, undan uyog'iga падет, bir chekkadan aylanib-aylanib ko'tarib olsak bo'ladi. Так, bunga ham kiramiz, 46 ming so'm. 150 ming bizda summa qolyapti. 7. Xo'p, 30 mingdan yana tikdik. 7 18. Necha? 120 ming. Nechadan keyin ko'p yutuvdim. 16. Yaxshi, 240 ming so'm. 30 ming tushiraman. 18. Böyle 21 qo'yardi eplab. Yutdim menimcha buni ham. Ya'ni bitta shu победа bo'lsa, chiqib ketardim. 14. Balla. Yaxshi. 270 mingni turibdi summa. Xo'p, 17, 12, 270, bitta summani aylantiryapti bu haromi. Yaxshi, bolalar, jigarlar, 300 ming so'm ko'tarib oldik summani. Hozircha zo'r ketyapti. Так, videomiz boshlanganiga 2 minut bo'ldi. Так. Падет ni shuni o'ynab yuboraylik. Bola, kiramiz 15 ming 7 ga kiriblar. Ikkita, uchta, to'rttada bor, 27 ming foydasi bilan. Или дальше 7 ga olyapman. 7 354 gacha chiqdi. Yaxshi, 396 ming bo'lishi 7 berdi. Меньше, yana bitta 7 beradi. 30 ming so'm bilan 8. Haromi, 7 degan joyim только 8 beryapti. 12, бля. Yaxshi. Double bormi 7? 6. Yaxshi. Jigarlar, 625 ming so'm ko'tarib oldik. Mayda summadan bir chekkadan boshlab o'ynab ketyapman. 625 mingga ko'tarildi summa. Так. Rezident. Так, 75 ming so'm urdim bunga. Бля, bunda yeb oladiganga o'xshab turibman. Bu страховка si ham yo'q-u. 150. Oxirgi urishim bo'lmasa 400 bilan chiqaman. 56 ming. 206 ming. Summam qaytarib olay. Onasini emsin. Yana oqadi hozir jallab. Voy, бля, mana подряд iga ketdi-da, страховка bor-u, qani. Boshidan bombada harom 2x. 190 ming. 381, o'zimiz summa olish kerak bu joyda, chunki 1 million 908 ming so'm berdi bittada. Ikkinchisi bomba. Bu pulni olmasam, долбоёб bo'laman, jigarlar. Summa 2 million so'm ko'tarildi. Yo'q joyda 2 million so'm summa bor. Videomiz boshlanganiga 3 minut 40 sekundda уже summa 2 million bo'ldi. Так, bu yog'iga kristal. 30 dan. Rezident ham shunaqa bitta turib-turib berib qo'yadimi? O'ta zo'r berib qo'yapti rezidentchi. Так, окуп bor bizda, oq ketadi, по-моему. Ketmadi. Qizil. Yana bir ikkita uraylik, bermasa догон qilamiz, jigarlar, chunki o'yin o'ta qizibdi. Tayyor turibdi ekan. Qani, 240 dan. Bitta. Onasini emsin boru. 08, bu ham даже foyda emas. Kutib turgan ekan догон qilishimni lekin. Voy, бля, 1.08 bilan aldayapti o'yin meni. Bitta tiqib yuboramikin, 8 mi? 2, бля, фиолетовый hech qaysinisi yo'q. Дохуя фиолетовый dan bitta ham tortmadi. 3 4, нормальный. Зеленый yo'qda jallab. 1 million 400. Окуп qo'shadimi? Бля, зеленый ni qaranglar, jallab bitta tushmadi. Так, 05. Bir ekan bu, oq ketdi, sariq ketadi. Yaxshi, 3 koeffitsient bo'lib ketdi, sariq. Блядь, shuncha vahima bilan o'zim o'zimni ham aylantirib yuribman. 2 2. Bir so'm foyda yo'q, boru hali beri. 09 necha? U 5, нормальный mana shunisi zo'r ish oldi mana. Yaxshi, дальше bo'ldi. Fioletga bitta tushadimi? Bo'ldi, 3 million so'm summa ko'tarildi. Дальше sekin-sekin bir chekkadan chiqib ketyapmiz 5,5 minut ichida. U счёт 3 million. Так, bu o'yin ham bitta bersa, bilasizlar, нормальный berib berdi 20 ni 75 mingdan urdim. 10. Даже 7. Borib qoladi 20. Tushdi. Uy jalab 2 yomon o'tkazib qo'ydi. Yana bitta uraylik, shundan keyin sekin chiqamiz bu o'yindan ham. Boruvdi-da, tushuvdi. Yana bitta 2. Yoniga tashlab qo'yyapti. Hozir 10 yozsam 20 tushadi, 20 yozsam 10 tushadi. O'yin shunaqada jalab. Endi bu yoqda 4ga. Voy onalarini ko'rsin. 10. Harom ham, harom o'yinda bu-chi. Yetti bola 2,5 million so'm summa yedik bu o'yinda. Bo'lmadi. Bu yog'iga qaysi o'yin? Так. Qani, Sugar Cascade. Bu o'yinni ham biluvdinglar, o'tgan safar summamiz ozgina payt shunaqa oqizib o'ynadi. Так, bu kerak emas. Sekinlashtiram 1 million 300 ming so'mga bitta давай mi? Давай. Uchtalik. Давай bitta bir 5 million berib yubor, sen ham мужик bo'lib. Oy бля, пустой bu haromi. Jallab. Hop, fioletka bormi? 1 million 300 mingga 22 ming olib chiqib ketyapman. Marmelad. Bu yog'i yana somsog'idan jallab. Вообще oqqizyapti. Бля, shu o'yinga oqqizishini bilib turib kirib olaman o'zi hamchi. Qizil o'tib ketdi. 200 ming so'm jigarlar, oxirgisi va bank summa 1 million 300 ga uchtalik. Summamiz jalab nolga tushib ketdi. Ничего, yana ko'tarib olamiz eplab. Valla mayda summadan ko'taryapsam, iloji boricha risk katta bo'ladi. Risk. No risk, no Ferrari deyilgan gap bekorga chiqmagan. Qizil bor. Xo'p, bu yog'iga зелёный yo'q, kolbasa yo'q. Бля, bitta скатер tushib bergani uchtalik jallab, давай, блядь. Мужик bo'lib bitta скатер. Давай, бля. Qo'shsa yaxshi beraveradi bu o'yin. Lekin mana shu tarafda x sal ko'payib qoldi. 16 lar bo'lib. Nechi bu 585 ming berdi. Aytdim-u, o'ta ko'payib qoldi mana shu tepa tarafda. Jalab shu yoqqa qo'shish kerak edi, o'ynash kerak shu tarafda. Sersa. Бля, it topmas joylarda o'ynayapti. Xo'p, нормальный. Окуп. Окуп dan keyin bitta o'ynab ber, 3 ta spinda xuddi shu 64 da. Давай, блядь. A, onangni emmagur, kim aytdi bu yoqda o'yna deb bu jallabga. Qizil bor, нормальный o'ynadi. Bitta kolbasachi. Voy onasini emsin. 1 million 800 ming jalab. O'zi 2,5, yo'q, 3 million 100 ming keldi. Bitta spinda beribdi. Xo'p, qancha bo'ldi summa? 3 million, 2 million, 2,5 million bilan kirdi. Bola 800 milliondan foyda bo'ldi. Videomiz 10 minut bo'ldi. Jallablar, negativlar, video qirqilmayapti. Hali ishonmaydiganlar borda, jalab ko'tarishni iloji bor mayda summadan. Tushungan odam ko'tarsa bo'ladi bu o'yinlarda. Lucky Card 150 dan chillikka bittada bor g'ishdan. Бля, sersa. Voy onasini emsin, g'ishdan yozam sersa tushyapti. Bunga yozsam bu tushyapti. Yana bitta uraylik qizilga. Yaxshi, g'ishdan bor. G'ishdan beradi. Voy jalab. Bitta-bitta adashtiryapti meni, ishoninglar. Bitta. Yaxshi, 6 million 700. Risk bo'ladi, risksiz bola ko'tarish ilojisi yo'q. O'zim ham aytganimda risk bo'ladi, ko'tariladi. 6 million 700 ming so'm. Bu yog'iga скричка ni shuni haromidan ham bitta olsam, 30, 300, 150 dan. Voy onalarini ham sinjalab tomoqni yeb oldim-da, вообще, блядь. Ikkita. Bu yog'iga bolalar faqat shu o'yin bilayotgan bo'lsanglar, oxirgi payt 2, 4, бутылка 2. Boshqa koeffitsient bermayapti, jalab. Qiynab yubordida odam, mana qaraylik. 2 beradi, hozir 4 beradi yana. Aytganimda yana 2 beradi hozir. Bo'ldi, boshqa koeffitsient yo'q. 6 mi? Shu joyga 300 ming so'mdan qarang. 2 bor. 2 2. Bu yog'iga ketdik bolalar. Yaxshi ushlab olsanglar, jalab счёт imiz 0 ga tushib chiqadi. 8 bilan yaxshi gapirib tursam bu yerda haromi. Voy jalab, 9 million so'm ko'tarib oldik, jigarlar. Keyingisi olma. Так, 60, 120 mingdan bitta 27 ni olamiz, chiqamiz. 6, oy, 1 million 300. Niyat ketibdi, kirib 27 ni ushladim. Tepasini bosgim kelyapti, haromi bosmabman. Niyat ketibdi, ishoninglar. 27 ni olamiz desam, jalab kirib o'xshab berib turibdi-yu. 6 dedim. Yana bitta chiqaylik, bo'ldi bolalar, chiqamiz. 12 million so'm jalab yo'q joydan bo'laveradi-da, qoplaveradi 12 million. Так. Vampir kursmi qani harom, o'tgan safar shu 30 millionda yegan eslaydiganlar bo'lsa. Xo'p. Так, joyiga 200 ming so'mdan boshlaychi. Счёт bor, chunki o'tgan safar rosa yeb olganda bersa beraveradida bitta. Ikkita bir xil tushib beradi. Balla. O'ta kasha qilyapti o'yin. Ikkita kitob или boshqalar o'tib ketyapti. Bu slotda ham hali berilib o'ynaydiganlar ko'p-da. Shuning uchun buni ham bitta проверка dan o'tkazaylik. Oy, бля, bir dona kitobni o'zi 500 ming so'm. Ikkitalik tushib berarmikin, bitta jallab. O'tgan safar 30 millionda oqqizib yubordik shu bitta-bitta deb. Ular bittasidan qo'qish kerak ekan bu o'yinlar. Так, ketdik. Bitta tashlagan любой idan. 660 ming ekan bu ham. Kitob, давай, bitta, skelet, любой. Onasini emsin. Бля, tasha любой idan. 2 million. Voy jalab. Zaynab jalab deydi-yu, onangni emmagur bir so'm yo'q boru. Bekor рисковать qildimda 600 dan. Bergisi kelib turgan o'yin ham bermaydi 2 million. 2 million. Бля, bu nechi 3 koeffitsient beryapti. Bunday hisoblayapti, jalab 3 beradi, bo'ldi, boshqa bermayapti bu ham. Lekin eplaymiz, baribir ko'taraman jallabda. Oy, 4 million окуп, бля, 10 million edi, qayda окуп? Jallab. Oy, 15 million, mana aytganimda oxirgi summalarga tashladi. Double bormi? Пожалуйста, jallab, давай bitta. Qo'shib yubor endi, ikkitani o'rtasiga chiqib ketish kerak edi bolalar. 15 millionni zo'rg'a oy, mana 10 million. Bittada mana 23 millionda chiqaman aytdim-ku, qaytarib olaman jallabdan. Jigarlar, 23 million so'm summa bor. Menimcha videomiz shu joyda to'xtatsak ham bo'ladi. Kelinglar jalab падет ni solamiz. Так, 15 dan 7 ga ikkita, 3 ta, 5 tada mana 7 berdimi, demak yana bitta 7, ikkita 7, uchinchi 7 keladi, qaranglar. Ketdi. 8, haromi 10 kelar edi, 7, 8 ga urib qo'ydi. Xo'p, 7 bor. Hozir keldi 7. Voy jalab, shu падет ni yurak og'ritadi shu o'yinchi. Menshi bor. Tur. Бля, bitta 7, haromi 5, 8 bo'lsa 6, 7 bor, 26 bo'lishi. Yaxshi, 7. Oxirgisi chiqib ketaman. 8. A, yaxshi, 32 menshi. Double. Oy, yaxshi. Double ham o'tdi. Bo'lishi yana bitta beradimi? 7. Jigarlar, chiqaveraylik, 40 million so'm summa, go'zal summada bu summani срочно вывод qilish kerak. O'tgan safar ham 30 millionda oqib ketdi. Bu 40 millionni yechish kerak. Zo'r oldi падет ni aytdi bu. Bitta bersa beradi, bo'lmasa дальше oqqizadi deb. Bolalar, hammaga rahmat, joninglar sog' bo'lsin. Kanalda yangi bo'lsanglar, подписка bosib qo'yinglar. Bolalar, 1000 ta bo'lsak, zo'r bo'ladi hammasi. Bir 1000 ta chiqaylik jalab bilan. Kelinglar, hozirroq scratch karta solamiz yana. 30, 300 000 so'mdan beshta minus. O'zimiz strategiya: uchta, to'rtta, beshta minus. Qaranglar, 600dan scratch berish kerakda bitta katta koeffitsient. Baribir ushlayman jalabdan. Sakkiz bor, 42, 1 200 000dan bir, хотя бы olti tashlagin, voy jallab, olti koeffitsient ko'raylik. O'yinlar algoritmini buzish yaxshi, 47 buzish yubordimi jalab. To'rt, ikki, sakkizda endi ko'rdik. Yo'q, jalab, o'ynash kerakmikin ular ochish uchun дальше? Men ko'p o'ynasam, berib yuboradi deb o'ylayapmanda shuni. Haromi, вообще somsaxona qilib yubordi. To'rt, ikki, balla, ikki, to'rt, to'rt. Jallab, давай, bitta 15, 20 по-любому berasan. Balla, ikki, olti koeffitsient bor, нормальный. 28, ikki, 15, 10, 15. Jallab, to'rt, yaxshi, 62. Voy jallab, ikkitalab tushyaptida hammasichi. Yo hozir amiga tiqaman, yo hozir amimga tiqadi bu o'yin. Yuztalik aytaman bu narsani. Ikki, to'rt, to'rt, ikki. Voy jalab, бля, sakkiz yo'q, любой sakkiz, olti. Endi нахуй kerak emas u koeffitsiyentlaring. Ikki, только ikki. Bu yog'iga yana qoqadi. 76, нормальный beryapti. 52, bitta kam tushyapti, haromi. Бля, давай, мужик bo'lgin, jalab. To'rt, ikki, 100ga olib chiqib bersa. Ay jalab, xohlasam ham to'xtataman. Ikki, бля, bitta мужик olib. Voy jalab, ikki, ikki, faqat ikkilar seriya, ikki. Voy onalarini emsin. 71, o'zimiz summa foydaga bitta, jallab, dang etib 20, 15. Бля, минималка ni chichib qo'ygan kontora buyni amiga ske, jalab. Ikki, mana haromi bo'ldi, bolalar, 115 million so'm. Sakkiz ushladim, aytdim u минималка ni каша qilib qo'ydimi, demak, jigarlar, bo'lmaydi. Jigarlar, 115 million so'm ko'tarildi. Kimga пополнение, вывод solingani, yechilgani ishonmaydigan долбоёб lar bo'lsa, Telegramni o'zimga yozinglar, men o'zim tashlab beraman, kimga qiziq bo'lsa. Bolalar, hammaga rahmat. Kelinglar, jalab, shuni ham o'ynagim keldi. Ishoninglar, bolalar, ko'ngil bor, bu summa yaxshi summa bo'lib ketib qoladi. Men bitta narsani bildim уже, bu narsani hali beri birovga aytganim yo'q. Jigarlar, faqat o'ynash kerak, xolos bu o'yinlarni. Меньше, больше, меньше, больше. Так, maksimal ko'p ketdi, haromi. 384 000 jichadagi o'qimoqchi o'zi, jalab. Shunaqa summa ko'paysa, haligi xohlagan summani urib o'ynaydigan bo'lib qoladida, haligi manaqa 15 000, 20 000ga qaramaydigan bo'lib qolamiz. Necha otding? 35. Ho'p, bolalar, ancha o'ynadik. Bu yog'iga так равно ga догон bo'ladi, summa tugaguncha berib yuboradimi, yo'qmi? 1,5 million so'mdan 72, 81, 96, 76, 81, 45. Бля, onalarini ko'rsin, jalab, ber. Qani, меньше ga olaychi, 42dan o'xshadi. 68, 57, 58, 60. Ishoninglar, bolalar, равно yaqinidamiz. Menimcha, ko'ngil bor равно ga. Bu yoqdan, bu yoqdan ozgina aylantirib turibman, chunki summa вообще nol bo'lib ketmasin. Так, 3 million, меньше ga bosdim, chunki 49 edi. Uy, itti bolasi, haromi, 89ga 89. Jallab, нахуй bosdim. Itti bolasi, haromi. Men равно bosyaptim u nimaga? Undan balandini bosdim, men pulim tugaguncha равно solaman endi. Onasini emsin. Jallab, bunaqa bo'lmaydi-da, o'yin нечестный lik qildi, aldab qo'ydi-da meni jallab. Oy! 301 million, bola, 360 million so'm ko'tarildi. Go'zal bo'ladi mana u haromi. Ikkinchi равно da baribir oldim. Baribir, bola, 360 million so'mga ko'tarildi. 100 talik go'zal oldi. Jigarlar, hammaga rahmat. Kanalda yangi bo'lsanglar, подписка bosib qo'yinglar.